Sizlar shu yerdamisizlar? Kim bitta? Ha, kiyim ko'rmagan ya san vopsa yarim kechasi. Zatda o'qishga yangi kiyimlarda boraman. Sizga o'xshab yuvilganlarda emas. Voy bechora opama, o'tgan yilgi koftangizni borar ekansiz. Bozor o'rtasida yig'lading-ku, koftaga pul yetmadi. Pul yetmadi emas, jannatdan olib bergilari kelmadi. Tasavvur qil, Ruxshon sevganing xiyonat qilgan bo'lsa-ya. Nafasingiz o'zingizga o'xshagan sovuq, Ruxshon vafodorlardan. Yana yettida uyg'onmay umrimni yerkansan-da. Kunim sizga qolmasin, volidai muhtaramim turg'izalla. Ha? O'ldiraman bitta aytganda uyg'onmasang. Nima qilyapsan? PUBG Mobile'da arena rejimi bor. O'yin 5 minut davom etadi. Qurolni tanlab, sirasi jang boshlanadi. Shuni o'ynayotgandim, opa. Keyinchi. Hozircha ikkita kichkina xarita bor. Oddiy TDMdan tashqari boshqa modli arenada kutyapti. Tez yot, ertaga turolmaysan. Qochay. Sal qoldi. Salfetga qat'iydi. Hozir kirganimda uyg'onmagan bo'lsang, remenda uyg'onasan. Yetmish, 75,